Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâdâ izâ dekhalet lâmu ta'rîfi fîmâ lâ yehtemilu ta'rîfe bimânel ahdi avcebet el umûme. Şunindek, marifelik lâmı kirgen isimde hem nime payda boladı? Âm mâna payda boladı. Özü müfret isimler âm bu meydi. Lekin ana şu isimlerge cem bosayan, müfrat bosayan, alif lam kirişi neticesinde sözler ne olup kalırken, on olup kalırken. Fakat o şey lam, kendi lam, marifalik lam bir neşte mananı öz içi olsa, bir neşte manage hizmet kısa, ana şunlardan bittesi ahdi ve başka alif lamlardan var. Aynen o şey ahdi alif lam bulması gerek diye yaptılar. Cinsi buluşu mümkün, istihraki buluşu mümkün. Mana shunaqa aliflom bo'lsa, o'sha aliflom kirgan ism nima bo'ladi? Om bo'ladi. Lekin u aliflom ahdi bo'lsa, biz uni om deya olmaymiz. Chunki ahdi degani zehniy bo'lsin, xorijiy bo'lsin, muayyan deganida. Uni umumiy desak, muayyanlikka zid bu. Xo'p, o'shaning uchun aytayaptilar, fi ma la yahtamilu ta'rifa bima'nal ahdi. Ya'ni ahdi ma'nodagi ma'rifalikni ehtimol qilmaydigan aliflom bo'lsa. O'sha aliflom ahdi ma'rifalikni ehtimol qilmaydigan aliflom bo'lsa, biz o'sha aliflom kirgan ismni nima deymiz? Om deymiz. Lekin bu omni ham omligi oriziy bo'ladi. Xo'p. Ya'ni kama anna an-nakirata iza wusifat bi sifatin 'ammatin ta'ummu, kadhalika iza dakhalat lamul ma'rifati fi suratin la yastaqimu at-ta'riful ahdiyyu awjabat al-umuma. Hop, ya'ni bu jumlaning ma'nosi agar nakra umumiy sifat bilan sifatlanganda on bo'larmidi? Shuningdek, bir ism ma'rifa lomi kirganda ham on bo'ladi. Faqat o'sha ma'rifa lomi qanday lom bo'lsin? Ahdi ma'rifalik lomi bo'lmasin. Ahdi ma'rifalik lomi bo'lsa, biz uni on bo'ladi deya olmaymiz. O'sha aliflomni nechta turi bo'lishidan qat'iy nazar bizga aynan ahdiy aliflom bo'lmasa bo'ldi. O'sha aliflom kirgan ism nima bo'ladi? Om bo'ladi. Sababun kanal umumu lil jinsi kama zahaba ilayhi fahrul islam va tabi'uhu. Endi bu yerda umumiylik farqi yo'q. Jinsi uchun bo'lsin yoki istigroq uchun uni farqi yo'q deyaptilar. Chunki usul istilohida hop, alif lam kirgan ism om bo'ladi. Qanaqa om bo'ladi? Jins omimi yoki istig'roq omimi desa ixtilof qilgan ekanlar. Fahrul Islom Pazdaviy va u kishiga ergashgan Hanafiylar alif lam kirgan ism jins alif jins omi bo'ladi deganlar. Ya'ni mana shu jinsga taalluqli om bo'ladi deganlar. Endi boshqa kama zahaba ilayhi ahlul arabiyya deyaptilar. Ya'ni arab tili olimlari esa alif lam kirgan ismda umumiylik paydo bo'ladi. U umumiylik jins uchun emas, nima uchun deganlar? Istiqroq uchun degan ekanlar. Bu haqida ixtilof bor. Va jumhur usulchilar ham shu yo'lga yurganlar. Ya'ni arab tili mutaxassislari ham, jumhur usul olimlari ham alif lam kirgan ism om bo'ladimi? Ha, om bo'ladi. Qanaqa om bo'ladi desa, istiqroq ma'nosidagi om bo'ladi. Faqat Fahrul Islom Pazdaviy va u kishining shogirdlari nima deganlar? Jins uchun bo'lgan. Xo'p, istig'roq bilan jinsning nima farqi bor desa, istig'roq hamma farqni o'z ichiga qamrab olgan deganida. Jins uchun deganda ma'nosi bitta bo'lsa ham jins deyilaveradi. 3ta 4ta bo'lsa ham jins deyilaveradi. Shu jihatdan farqi bor ekan ikkala mazhabda. Yo'q. Istig'roq bo'lish uchun mana shu donani yer yuzida qancha bo'lsa hammasiga dalolat qiladigan bo'lsa, keyin istig'roq deyiladi. Wa fihi tanbihun ala anna al-ahda huwa al-aslu fil lam. Xo'p, mana shu joyda bitta narsani bilib ketish kerak deyaptilar. Nimaga aynan ahdi alif lam bo'lmasin? Sababi nima desa, chunki ahdi alif lam ma'rifalikda asl sanaladi. Bu degani o'sha alif lamni nechta turi bo'lishidan qat'iy nazar aynan eng ma'rifa qilib beradigan, eng aniq qilib beradigan aliflom qaysi aliflom? Ahdiy aliflom bo'ladi deyaptilar. Endi ahdiy aliflom kirgan ismni biz nima deya olmaymiz? Om bo'ladi deya olmaymiz.
Nima ki desa o'zi ma'rifa degani aniq qilib beradigan deganda. Endi yana om qilib beradi desak, zid ishni qilgan bo'lamiz lug'atga. Fama dama yastaqimul ahdu la yusaru ila ma'nan akhar. Modomiki ahdi ma'no to'g'ri bo'lar ekan, boshqa ma'noga yurilmaydi. Ya'ni bu keyingi mavzularda keladi. Haqiqat bitta so'zda haqiqati va majoziy ma'nosi turgan bo'lsa, haqiqatiga amal qilish imkoni bo'lsa nimaga yurilmaydi? Majoziy ma'noga yurilmaydi degan qoida bor. Shunga ko'ra, demak, alif lomni kirgan ismlardagi asl qoida nima ekan? Uni ahdi bo'lishi ekan. Endi ahdi bo'lish imkoniyati bormi? Biz qaysi ma'noga? Boshqa ma'noga yurmaymiz. Ya'ni boshqa ma'no degan ana bu istig'roqiy bo'ladi, jins uchun bo'ladi degan jihatga yurmas ekan. Sawa un kana ahdan xorijiyan aw zihniyan. Bu degani hali keyingi mavzu juda ham kattada, 3-chi taqsimotda keladi. Faqat so'zlarda, ismlarda, fe'llarda omlik, xoslik, haqiqiy majoziylik bo'lmaydi. Kerak bo'lsa harflarda ham haqiqiy ma'no va majoziy ma'no degan jihatlarga e'tibor qilinglar. O'shaning uchun harflar mavzusi ham keladi. Hamma harfni masalan nimada o'tganmiz, avomilda bitta harfda 9 ta ma'nosi bor. Mana bu harfda 7 ta ma'nosi bor. Hammasi haqiqiy ma'no emas ekanda. O'shalarning ichidan bittasi haqiqiy ma'no bo'ladi, qolganlari majoziy ma'no bo'ladi. Usul istilohiga ko'ra shunaqa. Nimaga desa, bitta so'z bir vaqtni o'zida bir nechta ma'no ustiga qurilgan bo'lmaydi. Bitta ma'no ustiga quriladi, qolgan ma'nolar uni majoziy ma'nosi bo'ladi. Faqat bitta so'z bir nechta ma'no ustiga quriladi, qachon desa, vaza bir nechta bo'lishi kerak uning uchun. Ya'ni vaza boshqa-boshqa bo'lishi kerak. Ya'ni unaqa vaza boshqa-boshqa bo'lganda bir nechta ma'no ustiga qurilgan so'zni istilohda mushtarak deyiladi. Masalan, aynun degan so'zda bir nechta ma'nosi bormi? Bor, lekin uni vaza bitta emasda, bir nechta vaza bilan bo'lgan. Shuning uchun. Lekin bitta so'z bir nechta ma'noga ega bo'lsa, bitta vaza bilan emas, bitta vaza bilan bir nechta ma'no ustiga qurilishi mumkin emas ekan. Ya'ni vaza bir nechta bo'ladi, keyin ma'no ham bir nechta bo'ladi-da. Vaza bitta bo'lib turib, ma'no bir nechta bo'lishi mumkin emas. Xo'p, vaza bitta bo'lib turib, ma'nolar ko'payib ketsa nima bo'ladi desa, bittasi haqiqiy ma'no, qolganlari majoziy ma'no bo'ladi deyishar ekan. Sawa'un kana ahdan xorijiyan aw zihniyan. Demak, alif lom ichida ahdisi asl hisoblanadi. U ahdi xorijiy bo'lsa ham, ahdi zihniy bo'lsa ham farqi yo'q deyaptilar. Tepada aytdilar, ahdi bo'lmasin dedi-ku. Ahdiydi qaysinisi bo'lmasin unga javob bermadi. Bu degani ahdiydi qaysinisi bo'lishini farqi yo'q. Ya'ni ahdiydi zehnisi ham bo'lmasin, ahdiydi xorijisi ham bo'lmasin. Shundagina biz uni nima deyishimiz mumkin? Istig'roq uchun yoki jins uchun deyishimiz mumkin. Ba'zilar shu gapni aytganlar. Ya'ni alif lomni asli xorijisi ham, zehnisi ham degan gapni aytganlar. Va qila ahdan xorijiyan faqat. Ba'zilar esa faqat ahdi xorijiy degan gapni aytishgan. Ya'ni alif lomni ahdisi aslmi? Ha, ahdisi asl. O'sha ikkita ahdidan qaysi biri asl desa, nima degan ekanlar? Xorijisi asl. Zehnisi emas. Nimaga desa, zehnisi faqat mutakallimga ma'lumda u. Xorijichi? Xorijiy muxotabga ham ma'lumda. O'shaning uchun ikkalasidan qaysi biri asl desa, xorijisi asl degan ekanlar ba'zilar. فإنه الأصل في التعريف demak ma'rifalikda asl nima hisoblanadi? Xorijiy hisoblanadi degan gapni aytayaptilar. Xo'p, ana bu ahdi xorijiy ham ahdi zehniy ham asl bo'ladi degan gapni Ubaydulloh ibn Mas'ud aytgan ekanlar, tavzih sohibi. Endi ikkinchi gapni ahdi xorijiy asl bo'ladi degan gapni uni hoshiyasini muallifi Talvih sohibi Imom Taftazoni aytgan ekanlar. فإنه الأصل في التعريف والمعهود الذهني في المعنى كالنكرة عهد ذهني چی دیسه او айтыпты ки икинчи мазҳаб عهد ذهني هم معرفه لیکن اونو
ma'noda nakira deyish mumkin deyaptilar. Nimaga ma'noda nakira? O'sha odamni zehnida ma'lum xolos, bu yoqdagilarga hech kimga ma'lum emas. O'sha jihatdan ma'noda nima deyaptilar? Nakira. O'shaning uchun biz ahdi zehniyni asl deya olmaymiz. Asl nima? Ahdi xorijiy bo'ladi. Faqat ahdi xorijiyni shu ma'rifatga qo'shadiganlar ahdi zehniyni shunda olim bo'lishi mumkin deymi? Ahdi zehniyni endi bo'lishi mumkin shunaqa. Ya'ni on bo'lishi mumkin emas. O'sha alif lom kirgan ism ahdi zehniy bo'lsa, o'sha ism on bo'lishi mumkin deydilar. Ya'ni ahdi zehniy ma'nosidagi alif lom bo'lsa. Lekin baribir birinchisi asosiy gap bo'lsa kerak, chunki vaqila deb aytayapti, ikkinchi gap. Keyin talbih sohibini gaplari hisoblanyapti u. Ikkinchi gap. فإن لم يستقم العهد بأن لم يكن ثم أفراد معهودة أو لم يجري ذكره فيما سبق حمل على الجنس. Hop. Endi yuqoridagi shart topilsa, ya'ni ahdiy ma'no to'g'ri kelmasa, ya'ni bitta so'zga nima kirdi? Alif lom kirdi. Biz uni nima deya olmayapmiz? Ahdiy deb ayta olmayapmiz. Shunda nima bo'ladi desa, endi jinsga yo'yiladi. Ya'ni bu alif lom qanday alif lom? Alif lom jinsiy deyiladi. Ya'ni yuqorida ahdiy ma'no to'g'ri chiqmasligi qanday bo'ladi? Yo zehnimizda ma'lum bir shaxs yo'q. Yoki bo'lmasa muqaddam uni zikr o'tgan shaxs yo'q. Ya'ni zehnimizda ma'lum shaxs bo'lsa u nima bo'ladi? Ahdi zehniy bo'ladi. Muqaddam zikr o'tgan shaxs bo'lsa xorijiy bo'ladi. O'shunaqa ham bo'lmasa qanday ma'no to'g'ri chiqmaydi? Ahdiy ma'no to'g'ri chiqmaydi. Ahdiy ma'no to'g'ri chiqish uchun yo zehnimizda bo'lishi kerak uni zikri. Yo orqada zikr qilingan bo'lishi kerak. Xo'p, shunday holatda humila alal jinsi. Bu alif lom nimaga yo'yiladi? Jinsga yo'yiladi. Fa yahtamilu adna jinsga yo'yilgandan keyin adnosini ehtimol qiladi. Ya'ni o'sha jinsni ichidagi bitta shaxs ham bo'lishi mumkin, 10 ta shaxs ham bo'lishi mumkin bo'lganidek. Val kul ana yahtamilul adna val kul kullada bu jinsga hamil qilingandan keyin u adnoni ham ya'ni bittani ham kul hammasini ham ehtimol qiladi. Lekin ikkita, uchtani ehtimol qilmaydi-da. Tepada o'tdik qoida bo'yicha. Jins bo'lsa yo eng kami deydi, yo hammasi bo'lishi kerak. Nimaga? Esa ikkita, uchtalar adad bo'lib qoladi. Bu jins adat emas. Jinsni haqiqiy fardi bo'ladi, hukmiy fardi bo'ladi. Haqiqiy fardi bir, hukmiy fardi hammasi. Yo'q. Teskarisimi-da? To'g'ri, ha? Hukmiy fardi hammasi, haqiqiy fardi bittasi. Xo'p. Ala hasabi qobiliyatil maqom. Demak, bu o'sha maqom taqozosiga ko'ra bilib olish mumkin. Ya'ni adnosimi bizga keragi? Kul, kulmi bizga kerakli? Buni bilsa bo'ladi. Au alal istigroqi yoki haligi ikkinchi mazhabga ko'ra ular alif lom ahdiy bo'lmasa nima bo'ladi deyishdi ular? Istigroqiy bo'ladi deyishdi. Ana shularni mazhabiga ko'ra ahdiy ma'no to'g'ri kelmasa istigroqiy ma'noga hamil qilinadi. Shunda nima bo'ladi? Yastau aybul kulla yaqinan. Bu o'z ichiga hammasini qamrab oladi. Ya'ni fardlar bo'lmish hammasini qamrab oladi. Bunga misol nima? Ya'ni alif lom kirib ahdiy ma'no to'g'ri chiqmagan va ana shu alif lom kirgan ism on bo'lgan ismga birorta misol bormi desa, oyatda misol keltiryaptilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innal insana lafi khusr illal ladina amanu va amilus solihat. Albatta inson zoti husrondadir, faqat iymon keltirgan, amali solih qilganlar bundan mustasno. Ana bu joyda inson degan so'zni oldiga nima kirdi? Alif lom kirdi. Mana bu inson deyishimiz mumkinmi bu yerda? Bizni zehnimizda qaysidir inson yo'q. Bu oyatdan oldin ham qaysidir insonni zikri kelmadi. To'g'rimi? Demak, ahdi zehniy ham, ahdi xorijiy ham qilib bo'lmaydi bu yerda. Bitta yo'li yo jinsiy qiladi, yo istig'roqiy. Xo'p, istig'roqiy qilsa nima bo'ladi desa, inson zoti borki, hammasi husrondadir degan ma'no chiqadi. Agar jinsiy deydigan bo'lsak, inson jinsi
sunanlardır. Unda Alloh taolo iroda qilgani bitta inson bo'lishi ham mumkin. Yoki hamma inson bo'lishi ham mumkin. Shu jinsiy bo'lish bilan istig'roqiy bo'lishda farq shunda. Endi bu yerda istig'roqiy ma'nosi ko'proq to'g'ri kelsa kerak. Nimaga? Chunki hamma insondan istisno qilinyapti. Hamma inson husronda bo'ladi iymon keltirmasa. İmon keltirganlar mana shu husronda bo'lishdan mustasno xolos. Yana bitta misol vasariqu vasariqatu. O'g'rining qo'lini kesinglar oyati bor. Ana shu joyda sariqun so'zi nakira bo'lar edi. Unga Alloh taolo oyatda nimani kirgizdi? Alif lam. U mana bu o'g'ri bilan ana bu o'g'ri qo'lini kesinglar degani yo'q. To'g'ri? Oyatda muqaddam zikri ham kelmagan, u yerda zehnimizda kimdir ham yo'q. Hech kim yo'q bo'lgandan keyin bu yerda yo istig'roqiy yo jinsiy aliflom bo'ladi. Mana shu assariq va sariqatu so'zi on bo'ladi. Demak, on bo'lish uchun faqat ko'plik bo'lish shart emas ekanda. Birlik bo'lsa ham on bo'laveradi. Qanday on? Bu oriziy on. Mana shu assariq so'zida onlik qachon paydo bo'ldi? Keyinchalik paydo bo'ldi. Nima sababidan paydo bo'ldi? Aliflom kirishi sababidan paydo bo'ldi. Az-zaniyatu vaz-zani ham shunaqa. Falon zinokorni jalda uringlar degani yo'q. Kim zino qilsa ham uni jalda uringlar degani. Demak, bunga ko'ra az-zaniyatu vaz-zani ikkalasi ham aliflom kirishi sababidan on bo'lgan so'zlarga kiradi. Chunki bu yerda ham ahdi zehni ham ahdi xorijiy ham ma'nosi chiqmaydi. Hatta yasqutu i'tibarul jam'iyyati iza dakhalat alal jam'i. Hop. Demak, aytdikki, alif lam kirgan ismda ahdiy ma'nosi to'g'ri bo'lmasa, u nima bo'ladi dedik? On bo'ladi dedik. On bo'ladi dedik. Hop, on bo'lganligi uchun agar alif lam kirgan ism birlik emas, ko'plik bo'lsa, o'sha ko'plik so'zda jam ekanlik ma'nosi bekor bo'lib ketadi. Endi biz buni jam emas, nima deyishni boshlaymiz? On deyishni boshlaymiz. Amalan bid dalilayni. Ikkita dalilga nima qilib? Ro'oya qilib. Ya'ni bu yerda ikkita dalil bor. Nima desa, mana bu so'zni o'zi ko'plik, bitta dalil. Ikkinchi dalil, bu so'zni o'zi alif lam kirishi bilan yana nima bo'ldi? On bo'ldi. Bu yerda omlikka ham ro'oya qilishimiz kerak. Ko'plikka ham ro'oya qilishimiz kerak. O'shaning uchun 3 gacha bo'lgan sonda omga ro'oya qilamiz. 3 dan ko'p bo'lgan sonda jamlikka ro'oya qilamiz. Hop. Avjabat al-umuma degan so'zdan ajralib chiqadigan misol ekan bu. Tepada omlikni vojib qiladi dedi. Omlikni vojib qilganligi uchun ham agar alif lam jam so'ziga kiradigan bo'lsa, o'sha so'zda jamlik e'tibori soqit bo'ladi dedi. Ay hadzal qadru iza kana dukhulul lam fil mufrad. Demak, yuqoridagi aytgan gapimiz umumiylikni vojib qiladi degan so'zimiz alif lam qanday so'ziga kirganda ekan? Mufrad so'ziga kirganda ekan. Endi amma iza kana alal jam'i. Xo'p, unda ma'nosini, foydasini bildik. Mufradga kirganda on bo'lish ma'nosi tushunarli edi. Endi ko'plikka kirganda o'zi ko'plik onmidi? Ko'plik onmidi? Chunki muslimuna degan so'z onmi? On. Chunki faqat 3 taga dalolat qilmaydi-ku. 10 taga ham dalolat qiladi, 100 taga ham dalolat qiladi. Shu e'tibordan on. Xo'p, endi jamga alif lam kiradimi yo'qmi? Alif lam kiradi. Xo'p, endi alif lam kirganda on bo'ladimi yo'qmi? On bo'ladi. O'zi jam ekanligi uchun on deyish bilan alif lam kirganligi uchun on deyishdan nima farqi bor? Ya'ni bu yerda alif lam kirganligi uchun on bo'ldi demay qo'yaveraylik. O'zi alif lam kirishdan oldin ham nima edi bu? Olmaydi degan savolga javob beryapti bu yerda. Bu yerda aliflom kirishdan aliflom kirish sababidan ham on bo'lyapti deyishdi, foydasi bormi? Foydasi bor deyaptilar. Nimaga? Chunki jam ko'plik bir bilan ikkini o'z ichiga olmaydi. Endi mana bu aliflom kirganligi uchun on bo'ldi desak, buni foydasi ko'rinadi. Nimaga? Chunki ana bu jam ekanligi uchun on bo'ldi degandan ko'ra aliflom kirganligi uchun on bo'ldi desak, bir bilan ikkini ham o'z ichiga oladi-da. O'shaning uchun. Fa samaratu umumihi an yasquta ma'nal 'am. Demak, ma'nal jam akana.
Ha, eğer köplük sözlerge alif lam kirgende onların mı mana payda bulad dedik? Am mana payda bulad. Hop am mana payda buluştun mu kirek var? Özü şunda am amı diyor dese faydası şu ki mana şu sözde cemlik mana sakt bulad. Yani cem bugün sözde. Fela tekun akalluhu selas. Bu da yani cemlik mana sakt buldu de yani. Mana bu sözde kem endi 3 buladı de yani mana sakt bulad. Yani kem 3 köpü bir nihaya değil mesela kendi. Yani. İz lev baqiya cem'an lem yazhar li lamin fa'ida. Agar alif lam kirgandan keyin ham buni ko'plik ma'nosi qoladi desek, kirgan alif lamning foydasi qolmay qoladi. Biz kirgan alif lamni ham rioyasini qilishimiz kerak. Bu so'zni ko'plik ekanini ham rioyasini qilishimiz kerak. İz la ahda va la istigroqa va la jinsa. Nimaga? Chunki foydasi yo'q bo'ladi degani na bu alif lam ahdi na istigroqi na jinsi deya olmay qolamiz. Nimaga ahdi bo'lish uchun falonchi bo'lish kerak-da? Istigroqi bo'lish uchun hammasini qamrab olish kerak. Jinsi bo'lish uchun bittani ham o'z ichiga olish kerak-da. Jamligi qoladi desek jinsi deya olmay qolamiz-da. Jinsi bo'lish uchun bittani o'z ichiga olish kerak. Jam deyishimiz uchunchi? Bittani o'z ichiga olmaslik kerak. Unda qanday ham kontrishin farqi yo'qmi? Ahdi istigroqi ko'plikka kirgan. Farqi bor-da, ahdi bo'lmaslik kerak. U qoida qoidaligicha qoladi. Ya'ni ahdi bo'lsa falon uchtasi degan ma'no qoladi. Hop, ya'ni darsga kech qolganlar desam, kimlar ekanligi aniq bo'lsa, bu yerda o'sha so'zim on bo'lmaydi. Fayajibu an yuhmal ala al-jinsi. Demak, bu yerda noiloj buni alif lam kirgan jamni jamligi soqit bo'lib bu alif lamni nimaga yo'yishga majburmiz? Jinsga yo'yishga majburmiz. Yakuna maduna salasati ma'mulan lil-jinsi. Uchtadan kamiga amal qilingan bo'lish uchun. Uchtadan kamiga qachon amal qilinadi? Bu alif lamni jins uchun desek. Va ma fawqahu lil jam'i. Hop, uchtadan ko'pini esa nima bilan amal qilinadi deymiz? Jam bo'lgani uchun amal qilinadi degan gapni aytamiz. Hop, endi quyidagi masalada yana ham foydasi ko'rinadi. Fa yahnasu bi tazawuji imro'atin wahidatin iza halafa la yatazawwaju an-nisa. Bir odam xotinlarga uylanmayman dedi. An-nisa so'zi ko'plikmi? Ko'plik. Lekin unga nima kirdi? Alif lam kirdi. Agar ko'plik ma'nosida qoladi desak, bu odam qachon xonis bo'ladi? 3-tagi uylangandan keyin xonis bo'ladi. Lekin alif lam kirganligi uchun uni jamlik ma'nosi soqit bo'pti. Ha, bu degani endi bitta xotinga uylansa ham xonis bo'ladi. Ya'ni bu jamlik ma'nosi soqit bo'lib, om ma'no paydo bo'ldi deganligimiz uchun. Shunda mana bu annisaga kirgan alif lam qanaqa alif lam bo'ladi? Jinsiy alif lam bo'ladi. O'shaning uchun aytayaptilar, bitta xotinga uylansa ham xonis bo'ladi, xotinlarga uylanmayman deb qasam ichgan odam. Endi buni o'zbek tilida tasavvur qilib bo'lmaydi, chunki o'zbek tilida alif lam ahdi jinsiy degan turi yo'qda buni. Arab tiliga xos bo'lgan qoida ketyapti. Bu degani bizga kerak emas aka, o'zbek tilida kuzatilmaydi emas. Biz sal Qur'onni o'rganyapmiz, hadisni o'rganyapmiz. O'shanda qaysi bir om, qaysi bir xos ekanligini o'rganish uchun babi kerak bo'ladi. Hop. Sa, demak, walau kana ma'nal jam'i baqiyan lama hanisa bima duna salasa. Agar mana shu o'rinda jam ma'nosi qoldi desak, nima bo'lish kerak? 3 tadan kamiga uylanganda xonis bo'lmaslik kerak. Qasamini qachon buzgan hisoblanadi? 3 tagi uylanganda keyin qasamini buzgan bo'ladi. Va bunga yana misol Alloh taolaning bu oyati ham bo'ladi. La yahillu lakan nisa'u min ba'du. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sizga bundan keyin ayollarga uylanish halol bo'lmaydi dedi. Ha, bu degani bitta ikkitaga uylansa bo'laverar ekan degani emas. Bittaga ham uylanib bo'lmaydi-da. Demak, an-nisa so'zida
Nima soqit bo'libdi? Jamlik ma'nosi soqit bo'lib, nima ma'no paydo bo'ldi? On ma'no paydo bo'ldi. Xo'p, yana bunga misol innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sadaqalar kimgadir? Faqir va miskinlargadir degan Alloh taolo Qur'onda. Faqirlar va miskinlar. Bu yerda mana shu so'zlarga nima kirdi? Alif lom kirdi. Bu degani agar jamlik ma'nosi qoldi desek, kamida nechta faqirga sadaqa berish kerak? 3ta faqirga, kamida 3ta miskinga sadaqa berish kerak. Demak, jamlik ma'nosi soqit bo'lganligi uchun ham bitta faqirga nima bersa bo'ladi? Sadaqa bersa bo'ladi. Bitta miskinga sadaqa bersa bo'ladi. Garchi Qur'onda jam so'zi aytilgan bo'lsa ham. Fatakfi as-sadaqatu li jinsil faqiri wal miskin. Demak, bu yerdagi alif lam jins ma'nosida bo'lganligi uchun ham faqir jinsiga va miskin jinsiga sadaqa berish kifoya qiladi. Va inda Shafi'i rahimahulloh la budda an yusrafa ila al-fuqara'i ath-thalatha wal masakin ath-thalatha amalan bil jam'i. Imom Shofi rahimahullohning nazarida mana shu o'rinda sadaqani kamida 3ta miskin, 3ta faqirga sarflash kerak. Nimaga? Bu yerda jam turibdi. Biz nimaga rioya qilishimiz kerak? Jamga rioya qilishimiz kerak deganlar. Haza g'oyatu maqila fi hadzal maqom va fihi ta'ammal. Bu o'rinda aytiladigan gapning eng yuqori pog'onasi mana shudir. Bu haqida ozgina ta'ammul qiling deydilar. Ya'ni bu haqida yana cho'zib, ko'p gapirib tushuntirishni hojati yo'q. Shuni o'zi bizga kifoya qiladigan gap. Ozgina ta'ammul qilishda o'zi yetarli. Xo'p, sunna annahu lamma zakara ifadatan nakirati wal ma'rifati at-ta'mima awrada fi taqribihi bayana ma warada an-nakira wal ma'rifatu fi maqamin wahid. Va in lam yakun zalika min mabahis al-'am. Demak, orizi on mavzusi tugadi. Ya'ni qachon qaysi so'zlar orizi sababga ko'ra on bo'lib qoladi masalasini aytib bo'ldilar. Lekin shu gaplarni ichida ma'rifa nakra haqida gap ketdi, to'g'rimi? O'sha ma'rifa va nakra haqida taalluqli bo'lgan yana bitta mavzuni shu joyga qo'shib ketyaptilar. Lekin bu mavzuni om, orizi omga aloqasi yo'q deyaptilar. Xo'p, ya'ni ma'rifa va nakra umumiylikni ifoda qilish mavzusini aytganlardan so'ng musannif rahimahulloh fi taqribihi u gapning yonida nakra va ma'rifa bitta joyda takror kelib qolsa nima bo'ladi? Ma'rifa bilan nakra bitta joyda takror kelsa nima bo'ladi? Zikr qildilar, garchi bu on bahslardan hisoblanmasa ham. Tushunarli? Ha, mastaga? Kecha aytdik-ku bu misolni. Nakra nakra bo'lib qaytarilsa, ma'rifa ma'rifa bo'lib qaytarilsa yoki nakra ma'rifa ma'rifa nakra bo'lib qaytarilsa to'rtta holatdan iborat. Bu omni yoki xosni mavzulardan emas, lekin ma'rifa nakra mavzusi kelganligi uchun mana shu joyda aytib ketyaptilar buni. Faqola va nakiratu idza uidat ma'rifatan kanat as-saniyatu ayna al-ula wa hadha la yatasawwaru illa fi at-ta'rif bil-lami aw al-idafa duna al-a'lami wa nahwiha. Musannif aytadilarki, nakra so'z jumlada ma'rifa holatda takrorlansa, ikkinchisi avvalgisining ayni o'zi bo'ladi. Ya'ni u masalan bir bet, ikki bet keyin emas, aynan o'sha jumlaning oxirida misol uchun. Hop, bitta joyda deyaptilar, o'shaning uchun. Nakra jumlaning oxirida ma'rifa holatda qaytarilsa, ikkinchi ma'rifa holatda kelgan so'z avvalgi nakra holatda kelgan so'zning ayni o'zi bo'ladi. Buni faqat tasavvur qilish mumkin fi ta'rifi billam yo alif lam bilan ma'rifa bo'lgan ismda yo izofa bilan ma'rifa bo'lgan ismda tasavvur qilish mumkin. Dunal a'lam alamlarda emas deyaptilar. Ya'ni o'zi ism bir nechta sababga ko'ra ma'rifa bo'lishi mumkin. O'shulardan ikkitasi bittasi lam bilan ma'rifa bo'lish bo'lsa, ikkinchisi izofa bilan ma'rifa. Bizga ana bu ma'rifa holatda takrorlansa degan so'zning ma'nosi keyinroq alif lam bilan kelsa, keyinroq izofa bilan kelsa degan ma'noda ekanda. Keyin alam bo'lib kelsa degani emas. U alam bo'lib kelishi boshqa narsada. Masalan, she'rda olaylik, bitta so'z keldida,
Birincisi nakira holatda, ikkinchisi ma'rifa holatda. O'sha ma'rifa atoqli ot bo'lib kelyapti. U boshqa narsa bo'ladi. Hozir biz birinchi kelgan nakraning ikkinchi kelgan ma'rifa ayni o'zi deyishimiz uchun u ma'rifa qanday ma'rifa bo'lsin? Alif lom bilan ma'rifa bo'lgan yo izofa bilan ma'rifa bo'lgan ma'nosida bo'lsin deyapti. Fa iza u'idat bil lam kana zalika ishoratan ila ma sabaqa. Agar demak bitta so'z ikkinchi marotaba kelganda lom bilan takrorlansa, o'sha lom bilan kelgani avvalgi o'tgan nakraga ishora bo'ladi. Bu degani bu ikkinchisi birinchisining ayni o'zi bo'ladi deyaptilar. Bunga Alloh taoloning quyidagi oyati misol bo'ladi. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula. Biz fir'aunga rasulni jo'natdik, u esa o'sha rasulga nima qildi? Osiy bo'ldi. Ana rasulun so'zi ikki marta keldi. Birinchi kelgandan akra, ikkinchi kelganda ma'rifa. Demak, ikkinchi ma'rifa kelgan rasul, birinchi nakra kelgan rasulni ayni o'zi. Va iza uidat nakiratan kanatis saniyatu g'ayra ula. Xo'p, endi nakra ma'rifa kelganda hukmni bildik. Nakra nakra bo'lib kelsa-chi? Nakra nakra bo'lib kelsa, ikkinchi nakra birinchi nakradan boshqa bo'ladi. G'ayra ula. Li'annaha law kanat aynal ula la ta'ayyanat naw'a ta'ayyun. Nimaga desa, chunki ikkinchi nakrani birinchisini ayni o'zi desak, bu muayyan bo'lib qoladi. Nakra degani muayyan deganimi? Yo'q. Nakra degani muayyan emas deganida, biz birinchi kelgan nakrani ayni o'zi desak, biz hech qanaqa nima yo'q, alomat qarini yo'q, nakra bo'lgan narsani nima qilib qo'ygan bo'lamiz? Muayyan qilib qo'ygan bo'lamiz. Ya'ni har jihatdan emas, naw'a ta'ayyun, bir jihatdan muayyan qilib qo'yamiz. ولم تبقى فيها نكره بو نكرada nimalik qolmaydi nakralik qolmaydi biz shunday ish qilaylikki o'sha so'zda nakraligini saqlab qolaylik deydi wal muqaddaru khilafu wal muqaddaru nima wal muqaddaru khilafuhu muqaddar esa uning xilofidir wal ma'rifatu idha u'idat ma'rifatan kanat as-saniyatu ayna al-ula nakra nakra holatda kelsa avvalgisini ayni o'zi bo'lmas ekan boshqa bo'lar ekan Xo'p, endi ikkinchi masalaga o'tsak, ma'rifa nima holatda? Ma'rifa holatda takrorlansa, avvalgisining ayni o'zi bo'ladi, deyaptilar. Nakrani teskarisi ekanda, o'zi nakra ma'rifa holatda, nakra nakra holatda kelganda avvalgisidan boshqa bo'lsa, ma'rifa ma'rifa holatda kelganda avvalgisining o'zi bo'lar ekan. Nimaga desa, chunki alif lom deyaptilar. Avval zikr qilingan bizga ma'lum bo'lgan narsaga ishora qiladi. Ya'ni bu ma'lum narsa bizga ikkinchi ma'lum narsaga ishora qiladi demoqchilarda. O'sha ikkinchi ma'lum narsa avval zikr qilingan narsa bo'ladi. Va misalu hataynil qoidataini mana bu ikkita qoidaga bitta umumiy misol keltirishimiz mumkin. Ya'ni nakra nakra holatda kelishi, ma'rifa ma'rifa holatda keltirishiga bitta misol keltirishimiz mumkin. U quyidagi oyat. Alloh taolo aytadi: "A'udzu billahi minashaytonir rojim. Fa inna ma'al usri yusron, inna ma'al usri yusron." Mana bu joyda al-usr so'zi 2 marta keldi. Yusr so'zi ham 2 marta keldi. Usr ma'rifa holatda 2 marta keldi. Yusr esa nakra holatda 2 marta keldi. Fa innal usra uida mu'arrafan fa yakunu aynal awwal. Xo'p, bu yerda usr so'zi ma'rifa holatda keldi. Bu degani avvalgisini ayni o'zi bo'ladi degani. Ha? Usr so'zi. Yusr so'zi esa nakra keldi. Qayta holatda nakra keldi. Bu esa avvalgisidan boshqa degani. To'g'rimi? Bu degani usr. Usr bir marta, yusr esa ikki marta deganida. To'g'rimi? فَعُلِمَ أَنَّ مَعَ كُلِّ عُسْرٍ وَاحِدٍ يُسْرَيْنِ Bundan ma'lum bo'ladi ki, har bir bitta qiyinchilikni ortida ikkita yengillik bor degan. Ya'ni usr so'zi ma'rifa kelganligi uchun avvalgisining ayni o'zi bo'ldi,
Yusuf sözü nakire kelganligi uchun avvalgisidan boshqa bo'ldi. Bu degani Alloh bitta qiyinchilik ortidan ikkita yengillik beradi degan. Va huwa ma'na qawli ibn Abbas radhiyallohu anhu marwiyan an-nabiy sallallohu alayhi va sallam lan yaghliba usrun yusrayni. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ibn Abbas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan quyidagi gaplarga muvofiq. Bitta og'irlik ikkita yengillikni yenga olmaydi deganlar. La yaghliba usrun yusrayni. Ya'ni Alloh taolo bizning hayotimizga bitta og'irlik bersa, orqasidan ikkita yengillikni tayinlab qo'yadi. Endi mahzun bo'lmaslik kerak, chunki hech qachon bir og'irlik ikkita yengillikni yenga olmaydi. Ikkita xursandchilik odam uchun yaxshi hisoblanaveradi baribir. Shoir ham bu haqida quyidagi she'rni aytadi. Izashtaddat bikal balwa fa fakkir fi alam nashrah fa usrun bayna yusrayni iza fakkartahu fafrah. Hop, agar sizga balo ofat juda ham mashaqqatli, shiddatli bo'lsa, alam nashrohni tafakkur qiling. Nimaga? Chunki ikkita bir og'irlik orasida ikkita yengillik bor. Agar siz buni tafakkur qilsangiz, fafrah, xursand bo'ling, deyapti. Hop. Va qala fakhrul islam indi fi hadha al-maqam nazar. Bu o'rinda meni bitta e'tirozim bor, deyaptilar. İmam fakhrul islam. Nazarim bor degani o'zimni xos nazarim, qarashim bor. Nazariy deb aytamiz-ku, ya'ni birovga majburlagan emas, balki o'zimni fikrim bor. Li'annahu yahtamilu an takuna al-jumla as-saniya ta'kidan lil-ula. Bu yerda ikkinchi jumla birinchi jumlani ta'kidi deyishimiz ham mumkin. Bu yerda nakra keldi, ma'rifa keldi, birinchisi o'zi bo'ladi, ikkinchisini boshqasi bo'ladi, deyishga hojati yo'q, deyaptilar. Xo'p, masalan deyaptilar, arab tilida aytamiz. Inna ma'a Zaydin kitoban, inna ma'a Zaydin kitoba. Mana bu joyda Zayd 2 marta keldi. Kitobchi u ham 2 marta keldi. Zayd ma'rifa, kitob esa nakra. Lekin la yadullu ala anna ma'ahu kitabayn, bu jumla Zaydda ikkita kitob bor degani emas. Fayakunu al-usru wahidan wal yusru wahidan. Bu degani yuqorida bittasi nakra, bitta ma'rifa kelgani bilan bu bittasi bitta, bittasi ikkita degani ham emas. Yengillik ham bitta bo'ladi, qiyinchilik ham bitta bo'ladi. Bu degani Alloh taoloning adolatsizligi degani ham emas. Adolat aynan nima bilan bo'ladi? Tenglik bilan bo'ladi. Fa iza u'idat nakiratan kanat as-saniyatu ghayra al-ula. Demak, birinchi qoidaga misol keltirdilar. Ikkinchi, uchinchi qoidaga bitta misol keltirdilar. Endi 4-qoidaga, 4-qoidani aytayaptilar. Ma'rifa emas, balki nakra holatda takrorlansa, ikkinchi nakrasi avvalgisini boshqasi bo'ladi. Chunki nakra hech qachon nimaga ishora qila olmaydi? Ma'rifaga ishora qila olmaydi. Li'annaha law kanat 'aynal ula lata'ayyanat bila isharati harfin yadullu alayhi. Agar avvalgisini ayni o'zi bo'ladi desek, bu hech qanday ishorasiz tayin bo'lgan bo'lib qoladi. Mana bu nakrada nima bo'lish kerak? Ishora bo'lish kerak. Ishora nima bilan bo'ladi? Harf bilan bo'ladi. U nakrada nima yo'q? Ishora qiladigan harf yo'q. Va huwa batilun. Ishorasiz ishora qilish bu botildir. Va huwa batilun va lam yujad li hadza misalun fil nas. Bu 4-chi qoidaga nasdan misol yo'q, deyaptilar. Topilmadi. Bordir, lekin topilmadi. Va qad ja'alu fi mithalihi usul ulamolari buni misoliga quyidagi masalani keltiradilar. Ma iza aqarra bi alfin muqayyadin bi sakkin bi hadrati shahidayn fi majlisin summa bi alfin ghayri muqayyadin bi sakkin bi hadrati shahidayn akharayn fi majlisin akhar yakunu as-sani ghayra al-awwal. Yalzamuhu alfan. Hop. Endi bir odam ikkita guvohni hozir bo'lgan paytda bisokkin tilhat bilan muqayyadun bisokkin degani tilhat bilan imzolangan 1000 qarzi bor ekaniga nima bo'ldi? Iqror bo'ldi. Ya'ni qozini oldida guvohlar guvohligida tilhat orqali 1000 qarzi borligiga nima qildi? Iqror bo'ldi.
Hop. Endi aynan shu odam yana iqror bo'ldi ming qarzi borligiga. Endi g'oyir muqayyadin bisokkin. Avvalgi iqrori nima bilan edi? Tilhad bilan edi. Bu iqrori esa g'oyir muqayyadin bisokkin. Tilhad bilan emas. Hop. Va boshqa ikkita guvohning guvohligida. Hop. Va majlis ham boshqa. Shunda birinchi iqrori boshqa, ikkinchi iqrori boshqa deb aytilar ekan. Bu degani avvalgi 1000 qarz boshqa, keyingi 1000 qarz boshqa degan. Bu u odamga 2000 lozim bo'ladi deyaptilar shu bilan. Ha, bu degani avvalgi iqrori ma'rifa edi go'yoki. Ikkinchi iqrori esa nakra. İkinci nakra avvalgi ma'rifa emas. Va yanbagi an yu'lama hada anna hada kulluhu 'inda al-itlaq va khuluw al-maqam 'an al-qara'in. Va yana shuni bilish kerakki, bularning hammasi mutlaq bo'lganda, ya'ni nakrani avvalgidan boshqa ekanligiga dalil bo'lmaganda, ma'rifani avvalgini ayni o'zi emasligiga dalil bo'lmaganda shunaqa hukm. Ya'ni yuqorida 4 ta qoidani aytdik. O'sha 4 ta qoida mutlaq bo'lgan holatda shunaqa. Va qarina bo'lmagan holatda shunaqa. Va illa faqat tu'adun nakiratu ma'rifatan ma'al mughayirat. Nimaga unaqa deyapsiz desa, chunki ba'zida deyapti, yuqoridagi aytgan qoidamizga zid holatlar ham bor. Masalan, nakra nakra holatda bo'lsa nima bo'lishi kerak edi? Faqat tu'adun nakiratu ma'rifatana. Nakra nakra holatda emas, nakra ma'rifa holatda qaytarilsa. Nima bo'lish kerak edi tepadan? Ayni o'zi bo'lish kerak edi. Ya'ni yuqorida aytdiki, kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula. Mana shu joyda ikkinchi ma'rifa avvalgi nakraning ayni o'zi bo'ldi. Bu o'sha qoidamizga tushadigan misol, lekin ba'zida deyaptilar. Nakra ma'rifa holatda kelsa ham u avvalgini ayni o'zi bo'lmaydi. Ma'al mug'oyara deyaptilar. Boshqa bo'lishi mumkin. Masalan, bunga mana bu oyat misol bo'ladi. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. An taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayn min qablina. Demak, bu shunday kitobki, biz uni nozil qildik. Anzalnahu. Unga ergashinglar, taqvo qilinglar, shoyatki rahm qilinsinglar. An taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayn min qablina. Aytasizlarki, bu kitob bizdan oldingi ikki toifaga ham nozil qilingan deb. Bu yerda bizga kerakligi ikkita kitob zikr qilindi. Birinchi kitob nakra, ikkinchi kitob ma'rifa. Qoidaga ko'ra nima bo'lishi kerak edi? Birinchisini aynan o'zi bo'lishi kerak edi, lekin unaqa emas deyaptilar. Nimaga? Fal kitabul avvalu al-Qur'an. Nimaga oyatda zikr qilingan birinchi kitob Qur'on bo'ladi? Va sani at-Tavrot va Injil. Ikkinchi kitob esa Tavrot bilan Injil bo'ladi. Ya'ni aytasizlar, bizdan oldingilarga ham kitob nozil qilingan deb aytasizlar deydi. Musulmonlar bizdan oldingilar deganda bizdan oldin ham Qur'on nozil qilingan demaydi-ku. Bizdan oldin nozil bo'lgan kitoblar Qur'on emas. Xo'p. Waqat tu'adun nakiratu nakiratan ma'a adamil mughayirati. Ya'ni undan tashqari tepadagi qoidaga ko'ra nakra nakra holatda qaytarilsa nima bo'lishi kerak edi? Boshqa bo'lishi kerak edi, lekin boshqa bo'lmasligi ham mumkin ekan. Bunga misol va huwa allazi fis samai ilahun va fil ardi ilah. Alloh shunday zotki, osmonda ham iloh, yerda ham iloh. Ilah so'zi ikki marta keldi. Ikkalasida ham nakra keldi. Lekin hech kim ikkinchi iloh birinchi ilohdan boshqa demaydi. Aynan o'zi. وقد تعاد المعرفة معرفة مع المغايرة. Yana bitta holat. Ma'rifa ma'rifa bo'lib kelganda nima bo'lish kerak edi? Ayni o'zi bo'lish kerak edi, lekin ba'zida deyaptilar, ma'rifa ma'rifa holatda kelib turib,
avvalgisidan boshqa bo'lishi ham mumkin. Bunga misol Huvallazi anzala alaykal kitob bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitob. Alloh taolo shunday zotki, sizga kitobni nozil qildi. Haq bilan nozil qildi va tasdiqlovchi qilib nozil qildi. Nimani? O'zidan oldingi kitobni. Mana bu joyda ikkita kitob degan so'z keldi. Ikkalasi ham ma'rifa. Qoidaga ko'ra nima bo'lish kerak? Ikkalasi bitta kitob bo'lish kerak, lekin bu yerda ikkalasi boshqa-boshqa kitob. Birinchi kitobdan murod Qur'on, ikkinchi kitob esa Injil bo'ladi. Yo Tavrot bo'ladi. Vaqat tu'adul ma'rifatu nakiratan ma'a adamil mug'ayra. Endi ba'zida ma'rifa nakira holatda takrorlanadi, boshqa-boshqa bo'lmaydi. O'zi qoidaga ko'ra ma'rifa nakira holatda kelsa nima bo'lish kerak? Boshqa-boshqa bo'lish kerak. Bunga misol innama ilahukum ilahun vahid. Ilahukum so'zi ma'rifa, ilah so'zi nakira. Qoidaga ko'ra boshqa-boshqa bo'lish kerak, lekin bu yerda bitta. Ikkinchi nakira holatda kelgani birinchi ma'rifa holatda kelganining ayni o'zi. Amsali zalik. Va bunga boshqa misollar ham bor. Lekin biz ana bu yuqoridagi qoidamiz qanday holatga tushadi? Mutloq qarinalarsiz bo'lgan holatga tegishli deyapti. Tushunarli? Xo'p. Summa ba'da zalika zakarul musannif rahimahulloh aqsa ma yantahi ilayhi at-taqsisu fil ammi. Musannif rahimahulloh mana shu oriziy omni tugatganlardan so'ng om xoslanadi, xoslanganda uni xoslanish chegarasi qancha bo'ladi? Xoslanib, eng chegarasi qayergacha xoslanishi mumkin masalasini zikriga o'tdilar. Va kana yanbagi an yazkurahu fi mabahith at-taqsis. O'zi Imom Nasafiy rahimahulloh bu masalani o taqsis masalasida aytib ketish kerak edi. Ya'ni tepada xoslangan om mavzusi keldi-yu, ana shu joyda aytishlari kerak edi. Lakin lamma kana mawqufan ala bayani alfazihi akhkharahu anha. Lekin biz xoslangan omni chegarasini bilishimiz uchun avval om lafzlar bilan tanishishimiz kerak edi. Om lafzlarni haqiqiylari nima, oriziylari nima bilib olganimizdan keyin bu mavzuga o'tdilar. Om lafzlarni bilmasdan turib xoslanish chegarasiga o'tganlarda biz uchun bu masala tushunarsiz bo'lib qolardi. Va ma yantahi ilayhi al-khusus naw'an. Aytdilarki, xoslanish nihoyasi, xoslanish borib taqaladigan nuqta ikki xil bo'ladi. Ay al-miqdaru allazi la yata'adda ila ma tahtahu naw'an. Ya'ni uni ostiga xoslanib uni ostiga o'tmaydigan miqdor bu ikki xil bo'ladi. An-naw' al-awwal, birinchisi al-wahidu fima huwa fardun bi sighatihi kaman va ma va ta'ifa. Bir, ya'ni shunday omlar borki, uni xoslanish chegarasi nechigacha bo'ladi? Birgacha bo'ladi. Qanday omlar bular desa, sig'asi mufrad bo'lgan omlar. Sig'asi mufrad bo'lgan omlar oriziy omlar bo'lardi. Hammasi ham emas, masalan, man va ma oriziy om emas, asli om. Garchi xoslanishdi, xoslikda ehtimol qilsa ham. Lekin ana bu o'tdik, al-insan qanaqa om u? Oriziy om. O'shani ham mabodo xoslansa, chegarasi nechigacha xoslanar ekan? Bittagacha xoslanishi mumkin. Undan u yog'iga xoslab bo'lmaydi. Xo'p. Sig'asi bilan mufrad bo'lganlarga misol man, ma va toifa degan so'z bo'ladi. Toifatun nakrasi emas, at-toifun ma'rifasi. Va ismul jins al-mu'arraf billam aw mulhaqun bihi. Yoki lom bilan ma'rifa qilingan ismi jins ham xoslanish chegarasi necha ekan? 1. Ya'ni alif lom bilan ma'rifa qilingan ismi jins al-insanda aliflom bilan ma'rifa qilindimi? Ma'rifa qilindi. Demak, uni xoslanish chegarasi nechigacha? Birgacha. Aw mulhaqun bihi yoki ba'zilar aliflom bilan ma'rifa qilingan ismi jinsga mulhaq bo'ladi.
yoki ana bu siyg'asi bilan mufrad bo'lganlarga mulhaq bo'ladi. Bunga misol kal jumu'il mu'arrafa bilamil jins. Lom jins bilan ma'rifa qilingan jamlar. Demek bu yerda buni av mulhaqun bihi ni nimaga atf qilamiz ekan? Fi ma huwa fardun bi siyg'atihi edi. Ba'zi so'zlar bor o'zi siyg'asi bilan mufrad, ba'zi so'zlar bor siyg'asi bilan mufrad bo'lgan so'zlarga mulhaq. Xo'p, siyg'asi bilan mufrad bo'lgan so'zlarga mulhaq bo'lgan ismlar qaysilar? Alif lom bilan ma'rifa jins alif lomi bilan ma'rifa qilingan jamlar. O'tdiga uni annisa jammi? Jam. Alif lom bilan ma'rifa qilindi. U alif lom qanaqa alif lom? Jins alif lom. Xo'p, demak buni xoslanish chegarasi nechigacha bo'lar ekan? 1 gacha bo'ladi. Fa innahuma law khulliya 'anil wahid aydan lafata al-lafzu 'an madlulihi. Nimaga xoslanish chegarasi 1 deyapmiz desa, sababi agar bu birni ham cheklab qo'ysak, birni ham xoslab qo'ysak, bu lafz o'zini madlulidan xoli bo'lib qoladi. Lafzning madluli yo'q bo'lib qoladi. Lafzning madluli hech bo'lmasa nechta bo'lishi kerak? Bu yerda bitta bo'lishi kerak deyapti. Ma'rifa jamlari qo'shilganda Ha, yo tepada aytdik-ku, jamligi soqit bo'ldi o'shaning uchun. Ko'plik ekanligi soqit bo'lganligi uchun biz nima deymiz uni? Tasniya demaymiz endi. Mufradga mulhaq bo'ladi deymiz o'shaning uchun. Yo, jamligi qoladi desak, Imom Shofiyda aytishimiz kerak, to'g'ri kelib qoladi. Mar'ati va nisa. Xo'p, bunga ikkalasiga misol, ya'ni siyg'asi bilan mufrad bo'lgan yoki siyg'asi bilan mufrad bo'lganga mulhaq ga misol birinchisiga maratun bo'ladi, ikkinchisiga nisaun bo'ladi. Xo'p, bu nashrun ala tartibil laf. Yuqorida aytilgan gapga tartibga ko'ra misol keltiryaptilar. Fal mar'atu fardun bisiyg'atin mu'arrafatin billah. Demak, al mar'atu so'ziga kelsak, bu siyg'asi bilan mufrad. Ma'rifami? Ma'rifa nima bilan? Alif lom bilan ma'rifa bo'lgan. Faqat bu alif lom ahdiy alif lom emas. Wan nisa'u jam'un la wahida lahu muhallan bi lamil jins wa yantahi takhsisuhuma ila al wahid al batt. Xo'p. An nisa so'ziga keladigan bo'lsak, bu ko'plik. Lekin uni mana shu so'zni birligi yo'q. Ya'ni an nisa holatda birligi yo'q. Ya'ni lafzidan birlik olinmaydi-da. Masalan, muslimunani birligi o'zini lafzidan olinadi, to'g'rimi? Vav bilan nunni tushirib tashlasa bo'ldi. Lekin annisa unaqa emas. Jins lomi bilan ma'rifa qilingan. To'g'rimi? Jins lomi bor unda. Xo'p, shu ikkala so'zni, ya'ni al-mar'atu va annisa so'zini xoslanish chegarasi 1 gacha bo'ladi. Va nau's-sani as-salasa fima kana jam'an sighatan va ma'nan. Xo'p, endi xoslanish chegarasining ikkinchi turi bu 3 gacha bo'ladi. Tepada nechigacha bo'ladi dedilar? 1 gacha bo'ladi. Yana bitta turi bor ekan, 3 gacha bo'ladi. Qanday so'zlarda desa, siyg'asi ham, ma'nosi ham jam bo'lgan so'zlarda. Siyg'asi ham, ma'nosi ham jam. Bunga misol rijalun va nisaun. Ya'ni nakira holatda ham nima bo'ladi bular? Jam on bo'ladi. On bo'ladi va bu onning xoslanish chegarasi nechigacha ekan? 3 gacha. Endi annisa ar-rijal bo'lib qolsa, bu tepadagiga o'tib ketib qoladi. Munakkaron nakira bo'lsin. Mimma lam yadkhuluhu lamul jins. Jins lomi unga kirgan bo'lmasin. Va yulhaqu bihi ma kana ma'nan faqat. Endi mana bu siyg'asi va ma'nosi bilan on bo'lganlarning ichiga nima qo'shiladi? Faqat ma'nosi bilan on bo'lganlar ham qo'shiladi. Bunga misol nima? Qavmun va rohtun. Masalan, qavmunni ham xoslasa bo'ladimi? Bo'ladi. Xoslanish chegarasi nechchi ekan? 3 ekan. Buni haligi nimaga qo'shmas ekanmiz? Birinchisiga qo'shmas ekanmiz. Man va ma'dan farqi bor ekanda buni, qavmun. Va innama yantahi takhsisu ha'ulai kulliha ila salasati. Mana shularning hammasini xoslanish chegarasi 3 bo'ladi. Li anna adna al-jam'i al-thalatha bi ijma'i ahli al-lugha.
Çünkü lügat ahlinin icması bilen cemnin en azı üç ikerliği malum. فَلَوْ لَمْ يَبَقَ تَحْتَهُ سَلَاسَ اَفْرَادْ لَفَاتَ اللَّفْزُ عَنْ مَقْصُودِهِ Eğer bunu astıda üçte fert kalmasa hiç bu megende. Bitti söz özünün maksadından halı bulup kalır. Yani onu maksadı yok alıp kalır. Bizge onu maksadı öz halı da kalış ki. وَقَالَ بَعْضُ أَصْحَابِ الشَّافِعِي وَمَالِكِ اِنَّ اَقَلَ الْجَمْعِ اِسْنَانِ İmam Şafii ve İmam Malik'in bazı ashabları etkiler ki cemni ağzı iki bulan deyişken. Biz neçi dedik? Üç. Üç dedik. فَيَنْتَهِ اَتَّخْسِيسُ اِلَيْهِ Şunun için khaslanış çekerası cemlerde neçi buladı? İki buladı de geldiler. Ular özleri ki bana bu hadis talika geldiler. اِثْنَانِ فَمَا فَوْقَهُمَا جَمَاعَةٌ İki ve ondan yukarısı cemaattur degen hadisler bu. Bak, Musannif Rahimahullah bunge cevap verdiler ki وَقَوْلُهُ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ الْاِثْنَانِ فَمَا فَوْقَهُمَا جَمَاعَةٌ مَحْمُولٌ عَلَى الْمَوَارِثِ وَالْوَصَايَ Uzatın bu hadisleri miras bilen vasiyetke hamil kılınadı diyebilir. فَاِنَّ فِي بَابِ الْمِيرَاسِ لِلْاِثْنَيْنِ حُكْمُ الْجَمَاعَةِ اِسْتِحْقَاقًا وَحَجْبًا Ne demek dediyse, miras meselesi de iki de adam nemanın hükmünü alaydı? Üç tane cemaatinin hükmünü alaydı. Kaysi meseleler dediyse, hakdar buluş ve hacip meselesidir. Hakdar buluş degeni, üç de adam ne demek ki haklı olsa, iki de adam şunlarsa ki haklı olur. Üç de adam kimlerini tosup koysa, hacip degeni, kimdir mirastan tosup koyuştu. Üçte adam tosup koygen halette, ikide adama mı makladı? Tosup koyadı deyene de. Fe inne lil bintayni vel uhtayni es-sulusayni. Ana. Bir neşte kız ve bir neşte opage, bir neşte kız, bir neşte opage sulusayn berilgen edik. İkide opa ve ikide kızge hem sulusayn berilir. Hop. وَيَحْجُبُ الْإِخْوَانِ لِلْأُمِّ مِنَ الثَّلَاثِ إِلَى السُّدُسِ كَالْإِخْوَةِ السَّلَاسَةِ Yani üçte opa deyaptılar. Üçte opa onanın hakkı kança bulardı eğer ne olsa? Farzant olsa? Altıdan bir bulardı. Bu mesela üçten bir bulardı. Demek öşelerde sonra üçte bulsa, yani mayetinin opa singilleri değilik, mayetinin opa singillerinin sonra üçte bulsa, o mayetinin onası hakkı üçten birden, altıdan birge kemayıp olur. Hop. Şimdi bu düşünün deydi yaptılar. Mayetinin opa singilleri üçtemez, ikide bulsa hem, mayetinin onasının hakkı üçten birden altıdan biriye kemeye. Demek hacip meselesi gibi tasarını ötküzüyor. وَالْوَصِيَّةُ اُخْتُ الْمِيرَاسِ فِي كَوْنِهَا اِسْتِخْلَافًا بَعْدَ الْمَوْتِ Vasiyet kekelediğim bu sek, o hem mirasının singlisi buladı, ölümden keyin payda buladı yani iş bu geldiği için. Demek bu hadis aynen miras ve vasiyet için ayetliyen hadis diyebilir. وَتَتْبَعُ الْمِيرَاسِ تَبْعِيَّةَ النَّفْلِ لِلْفَرْدِ Demek vasiyet farz ibadetke, nafil ibadet kendi ergeçse vasiyetten mirasken şunu da ergeçerdi diye. فَاِنْ اَوْصَى لِمَوَالِي فُلَانٍ وَلَهُ مَوْلَانِ اَوْ لِإِخْوَةِ زَيْدٍ وَلَهُ اَخَوَانِ يَسْتَحِقَّانِ الْكُلَّ Şu gapga ko'ra deyaptilar. Bir adam falonchining mavlolarga deb vasiyat qildi. Mavlolar degan so'z ko'plikmi? Ko'plik. Lekin qarasalar o'lgandan keyin buni mavlosi ikkita ekan. Ikkita bo'lsa ham nimaga haqli bo'ladi? Vasiyatga haqli bo'ladi. Xo'p, undan tashqari li ihvati zaydin fa mana bu Zaydning aka-ukalariga deyapti. Aka-ukalariga deb vasiyat qiluvdi. Bu odam o'lgandan keyin uning aka-ukalari nechta ekan? Ikkita ekan. Ana shu ikkita ham vasiyatning hammasiga haqli bo'ladi deyaptilar. Endi agar ikkita jamoat bo'lmaganda nima bo'lardi? Vasiyatni yarmiga haqli bo'lardi ular. Qolgan yarmiga agar yana kimda bo'lsa keyin haqli bo'ladi. Bo'lmasa haqli bo'lmaydi deyiladi. Xo'p.
bizni mazhabda shunaqa. Ya'ni mana bu telefonim vafotimdan keyin ikkita odamga desam, o'sha odamni bittasi bo'lsa, bitta odam hammasini ola olmaydi. Yarmini oladi-da. Xo'p, endi mana shu telefonim falonchi, ya'ni ko'pchilikka, jamoatga dedim. Masalan, jamoatga dedim, lekin o'sha olishi mumkin bo'lgan odamlar soni 2 ta ekan. Shunga ko'ra nima bo'ladi? Agar 2 tani jamoatga qo'shmasak, bu 2 ta odam telefonni hammasini olishga haqli bo'lmaydi-da. Demak, hammasini olishga haqlimi? 2 tagina mana haqqi berilgan. Jamoatning haqqi berilgan. أو على سنة تقدم الإمام إذا كان المقتدي اثنين يتقدمهما الإمام. ياكي بو حديث مقتديلر دسان اكتب وجنده إمام عالين قوتش كيرك ديجن معناستي حديث بوله. يعني اكتب وعندن يقارس جماعة تر ديجن مقتديلر دسان بوسا إمام نمكسن عالين قوتسن مقتديلر د قطارد ترش ممكن ماست ديجن ده. Xo'p, kama yataqaddamu ala salasati. 3 ta odamda imom oldinda turarmidi? Shuningdek, 2 ta odamda ham imom oldinda turadi demoqchilar. Imom Abu Yusuf rahimahullohga xilof, chunki imom Abu Yusuf muqtadilarning soni 2 ta bo'lsa, nima qiladi degan ekanlar? Imom muqtadilarning o'rtasida turadi deganlar. Xo'p. Va zalika li anna al-imam mahsubun fil jama'ati. Nimaga 2 ta odam bo'lganda imom oldinga o'tish kerak? Sabab shuki, imom jamoatdan hisoblanadi. Ya'ni odamlarning soni 3 ta bo'lsa, imom bilan 4 ta deb e'tiborga olinadi. 1 ta bo'lsa, muqtadi bilan 2 ta deb e'tiborga olinadi. Ya'ni imom bilan biri. Xo'p. Illa fil juma, faqat juma bundan mustasno. Fa inna fiha tushtaratu salasatu rijal. Juma namozida imomdan tashqari nechta odam bo'lsin? 3 ta odam bo'lsin. Sival imam. Xilofan li Abu Yusuf, imom Abu Yusufga xilof bu masalada ham iz indahu yakfi ithnani sival imam. U kishining nazarida imomdan tashqari 2 ta odam bo'lsa yetadi. Va lam yazkur al-musannif rahimahulloh al-jawab as-salis allazi zakarahu ghayruhu wa huwa annahu mahmulun al-musafarati ba'da quwwati al-islam. Bu yerda 3-chi javob ham bor. Musannif rahimahulloh uni matnda aytmadilar. U ham bo'lsa bu hadis nimaga hamil qilinadi? Islom quvvatga to'lgandan keyin safar qilishga hamil qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avvaliga 2 ta odamni safar qilishdan qaytarganlar. Bitta odamni ham safar qilishdan qaytarganlar. Kamida nechta bo'lsin deganlar? 3 ta bo'lsin deganlar. Keyinchalik esa 2 taga ham ruxsat berganlar. Ana shu mana bu hadis kim uchun aytilgan? Ana shu 2 ta odamni safari mumkin ma'nosida aytilgan. Nimaga? Li'annahu naha avvalan an musafarati al-wahid wal-ithnayn. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islom zaif bo'lganligi uchun bitta yo 2 ta odamni safarga chiqishidan, safarga otlanishdan qaytarganlar. Musulmonlar zaif va kofirlar g'olib bo'lganligi uchun. Faqol aytganlarki, al-wahidu shaytonun wal-ithnani shaytonani. وَالسَّلَاسَةُ رَكْلُ Bitti adam şeytandır, ikkita adam şeytandır, üçte adam cemaattır de gelirler. Ay cemaatun kafiyatun, yani seferge yeterli cemaattır de gelirler. ثُمَّ لَمَّا قَوْيَ الْاِسْلَامُ رَخَّصَ لِلْاِسْنَيْنِ İslam kuvvetke tolgenden kegin, mali ikkita adam nemege seferge şıksa buladı de gelirler. وَبَقِيَ الْوَاحِدُ عَلَى حَالِهِ وَا bitta odamning hukmi o'zi ana shu holatda qolgan, ya'ni mumkin emas holatida qolgan. Endi bu undan ham keyingi holat bitta odamga ham safarga ruxsat berilgan. Hop, ya'ni ko'p joylarga islom tarqalib, keng nima quloch yozgandan keyin Mulla Ali qori aytgan ekanlar, ya'ni hozir endi hozirgi kunda bitta odamga ham safarga ruxsat bor. فقال عليه الصلاة والسلام الاثنان فما فوقهما جماعة اكتا وعندن يقارس جماعة تر ديگرلر وباقي تمسكات المخالف بأجوبتها مذكورة في المطولات ان بيرد مخالف تمام دي يعني باشقا دليل لريان بار وانجا نسبتا بز بيرجن جواب لرمزن بار بلارن همس باشقا كتا اصول كتاب لرد ذكر قلنجن بيرد
qısqa yine zikir qilib o'tdik. Shuni o'zi kifoya dedilar. Demek şu bilan om mavzusu nihoyasiga yetdi. Bu birinchi taqsimotni ikkinchi qismiga, uchinchi qismiga o'tamiz. Faqat 3-2 4-chi qismi juda ham qisqa, uni bitta darsda o'tib tugatsak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.